Hozirgi kunda avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash dolzarb masalalardan biridir. Ayniqsa fuqarolarimiz har bir ayanchli oqibatlarga olib kelgan qoidabuzarlik holatlari uchun jazo belgilanganligini bilishlari muhim ahamiyatga ega. Toshkent viloyati jinoyat ishlari bo'yicha Chinoz tuman sudi va yo'l harakati xavfsizligi bo'limi bilan hamkorlikda sud majlisi o'tkazildi. Jarayonlarda surunkali qoidabuzarlik sodir etuvchi haydovchilar ham ishtirok etishdi. 12 ta ma'muriy huquqbuzarlik bo'yicha to'plangan hujjatlar ko'rib chiqildi. Qoidabuzarliklarning asosiy qismini mast holatda transport vositasini boshqarish hamda ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmaslik kabi holatlar tashkil etdi. Muloqotlar davomida ishtirokchilarga qonunchilikdagi o'zgarishlar, qoidabuzarliklarning huquqiy oqibatlari to'g'risida ma'lumotlar berildi. Bu kabi qoidabuzarliklar qayta sodir etilsa, og'ir jazo tayinlanishi tushuntirildi. Mast holatda transport vositasini boshqargan 10 nafar fuqaro avtomobil vositasini boshqarish huquqidan 1 yil 6 oy muddatga mahrum etilib, qo'shimcha bazaviy hisoblash miqdorining 15 baravaridan 25 baravarigacha bo'lgan jarimalar belgilandi. Unutmaylik, yo'l qoidasi umr foydasi.